Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Assalom. Nima Qancha gapirsiz? yuguraman deb o'ylaysiz? 1 kilometr yuguraman. Tayyormisiz o'zi? Shunga kelganmiz bugun. Batta nafaqat yugurish, balki mana shu o'zimizni oldimizga qo'yilgan maqsad, ezgu maqsadlarimiz, adolat sari mana shu o'zimizni nimaga qodir ekanligimizni, nimaga tayyor ekanligimizni ko'rsatib namoyish etish maqsadimiz. Baxtiyor Jahongirovich, bu yerda menga ko'proq yoqayotgani sudyalarni madiya kiyimini sport kiyimiga almashtirgani. Albatta, bu odatiy tus, bu sport musobaqasi, sport bayrami. Shuning uchun mana ko'rib turganingiz, mana hamma yog'imiz baribir o'sha o'zimizga, sudyalarga xos, mos bo'lgan adolat sari logotiplarimiz bilan mana shunaqangi bugun bayramga tayyorgarlik ko'rib kelganmiz. Hamma sudyalar hamjamiyati ham to'liq. Musobaqa doirasida yugurmoqchimisiz? Albatta. G'oliblik shart nima emas bu yerda. Bu yerda muhimi o'zimiz nimaga tayyor ekanligimiz, o'zimiz nimaga qodir ekanligimizni yana bir bor katta bir sinovdan o'tish. Bugun endi mana katta bayram, mantiya faqat bilasiz o'zingiz qonunda ham faqat sud majlis zallarida kiyiladigan sudyalarning maxsus kiyimi hisoblanadi. Bugun katta bir sport bayrami, shuning uchun bugun mana shu sudyalar bunaqangi tadbirlar ko'proq o'tish kerak. Bugun mana shu prezidentimizni olib borayotgan oqilona siyosatlari tufayli ham mana hammamiz ko'rib turibmiz. Mana shu bu sudyalarga ham nafaqat haligi bir u sog'lom agarda bo'lsa har tomonlama. Agarda u teran fikrlash, nafaqat yugurish, boshqa sport turlari bo'yicha ham musobaqalar o'tkazib turishni o'zimizni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Omad tilayman. Rahmat sizga. Yugurmaysizmi biz bilan birga?